oy bo'laman, qalblarda zulmatni yoritaman. Yuragim sharmanda bo'ldi, alamlarim ko'nglimga tikondek sanchilaverdi. Yuragimni bag'riga olmoqqa mardlar ko'p, ammo yurak istamas. Ko'nglimga tikonlar barham. Nega o'zimga azob istayman? Osmondek to'kilgim kelar, ichimda qora bulutlar to'liq, ammo yana birdan ojizligim yashiraman. G'oyibdan kuch topar irodam. Bu yo'l meniki, bu sabr qanoat meniki. Yolg'iz kurashgim kelar, bu jasorat meniki. Iymon adashmaydi, charchamaydi, o'lmaydi. Mening sovutim ham, qilichim ham iymon. Muallif Sevinchoy Zafar qizi.